beshikdan oqsingan jon quloqqa, eli yurtim, xonim tili bu, qadimlikda o'xshar ona tuproqqa. Ona tilim, yurak qadimda, mehr bo'lib sochilgan jarang, qulog'imga go'dak paytimdan, alla bo'lib singan ohang. Ona tilim to'mariz izlarida bor, Uvaysi Nodira so'zlarida bor, Barchinoy momomning shirin so'zlari, Zulfiya xonimning qizlarida bor. Zargarimsan, gavharimsan, so'zimsan, oq-qorani taqituvchi ko'zimsan, pok tuprog'im, rizq ro'zim, tuzumsan, o'zbek tilim, ona tilim, o'z elim, o'zbek tilim, ona tilim, o'z elim. So'z kim xabar berur o'likka jondan, so'z kim berur xabar jonga jonondan. Inson so'z aynadi judo hayvondan, sharifroq. Ming yillar keng bulbul kalomi, o'zgarmaydi yaxlit hamisha, ammo sho'rlik to'tining holi o'zgaradi hamisha. Ona tilim, sen borsan shaksiz, bulbul kuyin she'rga solaman. Sen uyg'ongan kuning shubhasiz, men ham Navoiy nafasi senda his etdim, bulbul navosini senda his etdim, ko'ngil safosini senda his etdim, iboli bir ajib navoiy tilim, oxir she'r yozdim u bo'lak ishni gapirmadim, tilim o'z tilimda gapirmadim, gar eslasam eziladi turib, ona tilim kechir.